Futbolga qiziqqanlar uchun bitta hazil she'r. Futbolchini muhabbati. Terlaganda yuzimni suvga yuvsam bo'larkan. Har kun to'pni quvguncha sizni quvsam bo'larkan. O'rtamizda bir chiziq. Siz bir boshqa jamoa. Sevgimizni bog'ladi 11 metr masofa. Ko'changizdan ko'p o'tib, ofsaydga tushganman. Chiqib qolib akangiz, замена ga uchganman. Menga bo'yim pastligin повод qilmang, iltimos. Sizga yozgan xatimni out qilmang, iltimos. Вратарь dek poyladim. Kutib sizdek malakni. Endi yetdim deganda shtraf qilmang yurakni. Ko'nglingizday maydonda goho yurdim, yugurdim. Sovchi qildim sudyani, penaltiga ulgurdim. Ko'ngin, to'yni qilaylik. Ko'ngil bersang, menga ber. Otam to'yga sponsor, onam esa trener. Bu she'rni yozgan shoir ukamizni ismi Faxriddin Mahmud bo'ladi. Agarda she'r yoqqan bo'lsa, bittadan laykcha, olovcha, yurakcha.